Ha, yana bir narsani aytishni joiz deb bildim. Bizning do'konda diskalarning assortimenti 500 dan ziyod. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. 16 ne? 16. Uno. Uno. Chiqdi albatta eng kerakli muhim narsani aytib o'tishim kerak. Okamlarni o'tkazib yuborishimiz kerak. Boshqatda. Hammalarni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Bizani do'konga tashrif buyurganingiz uchun avvalambor kattakon rahmat. Endi sizlarni diskalar bilan tanishtirib chiqsam, mana bu qatorda bizda 13 diskalarimiz bor. Bu 13 diskalarimiz albatta shu Damas, Matiz, Jiguli avtomobillari uchun. Bu qatorda mana 14 diskalarimiz bor. 14 diskalarimiz endi Nexa avtomobili, Nexa 2, Nexa 3larga ham qo'ysa bo'ladi. 15larimiz bor. Endi 15 hozirgi kunda ko'ryapsizlar, ko'pchilik Spark avtomobillariga qo'yibotdi. Buni ham har xil assortimentlari bor, Vossim bor, o'sha aynan Chevrolet o'ziniki bor. Variantlari juda ham ko'p. Gapingizga bo'ldim. Hozir ana kommentariyalar yog'iladi-da, u 13, 14 qaysi mashinaga qo'yish biz bilamiz. Narxini ayting degan gaplar bo'ladi. Undan ko'ra 13 diskalarimiz minimumchi dollar, minimumchi dollar aytib ketaveramiz. Ya'ni dollarda menimcha qulay, i ham magazinimizga kelishganda sal nima deydi, plus minuslari joyida bo'ladi. Men siz tushundim. 13 diskalar narxi 230 dollardan boshlanadi. 230 dollardan boshlanadi. O'rtacha 230 dollar. Tushunarli. Yana variantlarini ko'rsatamiz. 14 diskalarimiz nechib bo'libdi? 14 diskalarimiz 240 dollardan, 15 diskalarimiz 250 dollardan, ya'ni 10 dollardan qo'shilib boraveradi har bitta diskani o'sha razmeri, düyumi hisobiga. Düyumi hisobiga qo'shilyapti. Albatta. 13 14 narxini hammasini bir xil deyapsiz. Ya'ni stili, misol uchun Vossim diskga bor, misol Mercedesga. Endi deylik-da, stili. O'sha dizayni deymiz. Ha, bu dizayniga keladigan bo'lsa, dizaynda, narxida hech qanaqa farqi yo'q. Hammasi 13 diskga bo'lsa bo'ldi, narxi 230 dollar, 14 diskga bo'lsa 240, 15 diskga 250 dollar. Narxida faqat razmerda farqi bor. Razmerda, demak, dizaynda farq yo'q. Demak, yaxshi tarafi, misol uchun, klient kelganda men 14 ni mana bu stil yoqdi desa, keyin klientga qarab turib qimmat qo'yib yuborish degan narsalar yo'q ekan. Yo'q, unaqa narsalar yo'q. Yaxshi. Demak, 14 bo'lsa, o'sha 14 imiz narxi bir xil, 13 imiz narxi bir xil, 15 imiz ham narxi. Endi diska balonlarni olgandan keyin va albatta ularga qo'shib, har bitta mijozimiz radar sotib olishyapti. Radar endi eng yaxshi qaysi deganda men o'zim shaxsan o'zim Sochi Z Silverstone modelini tavsiya qila olaman. Chunki bu radar hozirgi kunda Nexa 3 multiradarlarni ham aniqlash qobiliyatiga ega. Faqatgina Nexa 3 emas, hozirgi mana oblastga, viloyatga, vodiydan vohaga yuradigan, Toshkentga yuradigan akalarimiz, shopir akalarimiz shu Nexa 3 dan qiynalishyapti hamda 3 oyoqli trixnoshka antiradardan qiynalishyapti. O'shalarni mana oldini olish qobiliyatiga ega, bu aniqlash qobiliyatiga ega. Hammalarga tavsiya qilaman. Buni narxi esa 110 dollar turadi. Sochi Z modelimiz. Sizlarga ham tavsiya qilamiz. Albatta diska olgandan keyin radar amosinglar pulinglar yoningizda qoladi. Qora xatlar ham kelavermaydi. Diskani olib olib tez yurgandan keyin albatta radar qo'yish tavsiya qilamiz. Endi 16 razmerimizni variantlarini ham ko'ramiz va narxlarini aytib bersangiz. Ha, 16 razmer diskalarimiz 300 dollardan narxi bir xil. 300 dollardan. 300 dollardan. Dizaynida hech qanaqa farqi yo'q. Masalan, mijozlarimizga mana diskga o'xib qoldi desa, u diskan narxini qimmat yoki arzon aytmaymiz. Hammasi standart 300 dollardan. Xo'p, aka, biz bugun boshlagan videoyimiz bekorga kelmaganmiz. Biz asosan narxlarni ko'rsatamiz, ya'ni narxlarni aytib o'tib ketamiz. Biz dizaynlarga to'xtab, bu ancha-muncha vaqt ketadi. Bu yerda ko'ryapman, ancha-muncha diskalaringiz bor ekan. Agar bularni qo'ysak, 1 soat bo'lib ketib qolsa kerak. O'shaning uchun, aka, men so'ramoqchi bo'lgan narsam, narxlarni aytamiz va dostavka masalasiga to'xtalsak, shahar ichi va viloyatlarga dostavka qanaqa? Endi shahar ichiga dostavka tekin. Tekin. Bespalatni dedi-ku, dostavka shahar ichida tekin, Toshkent shahri ichida. Viloyatlarga bo'ladigan bo'lsa, pulini to'lovni klik orqali qilishadi, yoki klik bo'lmasa,
diskani, o'sha diska balonni, razmer, duyumlarni hammasini qanaqa mashinaligini zakaz qilsa, biz shu Sobir Rahimov yoki Qo'yluvdan chiqib, dastavka qilib yuboramiz. O'sha shoperdan pulini, diskani ko'rib olib, pulini berib yuborishadi. Ha, tushunali. Demak, pulini berib yuborishgandan keyin olib borib beriladi. Yoki de click payment orqali qilinadi. Albatta. Tushunali. Hop, bu masalaga tushundik. Hop, endi 17 razmerdagi diskalarimizni narxlari bo'yicha aytsangiz. 17 razmer diskalarimizning narxi $350 standart o'sha har doimgidek bir xil bo'ladi. $350 bo'ladi. Tushunarli. Keyin hozir gapingizni bo'lib qo'ydim, boya aytib ham ketyotdingiz. Qanaqa mashinalarga qaysi diskalarni qo'yishlikni nima tavsiya berasiz? Qaysi mashinalarga? Endi 17 diskaga keladigan bo'lsa, 17 diskalar asnamnoy hozirgi o'sha Spark, Nexus, Cobalt mashinalariga qo'yishyapti. Tushunarli. Demak, endi 19 razmerdagi diskalarimiz bor. Ha, 19 dan oldim, 18 dan. 18 razmer. 18 razmerdagi bir pasda 19 ga o'tib ketdik. Ha, 18 razmer diskalar ham bor, uni ham assortiment bor, ko'p. Ularning narxi $500 standart. $500 standart. Endi mana 19 diskalarimizni ayting, 19 diskalarimizning narxi necha bo'ladi? 19 diskalarimizning narxi $700 $750 chunki uni razmeri, dizayniga qarab narxi sal o'zgaradi. Faqat shu 19 diskalar. Katta uje diskalarimizda ozgina farqi bo'ldi. Farqi bo'ldi, ha, bo'ldi. Endi qarang, 19 diskalarimizni qaysi mashinaga qo'yishlarini aytmadingiz-ku? 19 diskalarimizni Malibu hozirgi kechayu kunduzda Malibu 2 avtomobiliga ko'proq qo'yilyapti. 90% odam Malibu 2 mashinasiga 19-20 diska taqiyot. Endi faqat Malibu 2 deganda Malibu 2 ga ekan degan fikr bo'lib qolmasligi uchun Malibu 2, Captiva, Tracker, yana o'sha yangi chiqqan hozir Chevrolet modellari ko'p, undan tashqari Inamarkalarga ham qo'yishyapti. Bo'ldi, tushunarli. Unaqada 20 diskalarimiz narxi? 20 diskalarimiz ham shu $700 dan $750 $700 dan $750 tushunarli. Ular qanaqa mashinaga qo'yilyapti? O'sha Malibu dedingiz, xo'p. Yana o'sha Captiva-larga, to'g'rimi? Ha, ular ham shu, katta mashina, Malibu, Captiva, o'sha Tahoya, Tracker, Equinix-larga, har xil mashinalarga qo'yishyapti. Xo'p, Sardor aka, qarang, endi 20 razmerlarni aytdingiz, 21 razmerlar ham bo'lsa kerak. 21 razmer bo'ladi, faqat 21 razmerga talab kam bo'lgani uchun 21 razmer bizda yo'q. Uning o'rniga 22 razmer diskalarimiz bor. U 22 razmer diskani narxi $1250. Bu diskani o'zi. Bu men aytayotgan hamma narxlar faqat diskani o'zining narxi. Undan tashqari yana unga balon olinadi. Ha, hali balonlari bor. Balon bor. Endi qanaqa balon taqishga qarab. Yo, ustanovka tekin. I yana bizani do'konimizda bitta qulaylik tarafi bor. Mashinalarni olib kelasizlar, yoqqan diskani qo'yib ko'rasizlar, xohlagan balon protektor baloni bilan qo'yib ko'rasizlar. Yoqsa olasizlar, yoqmasa bexijolat diskani yana olib kirib joyiga qo'yib qo'yamiz. Hech qanaqa sizlarga umuman pretenziyamiz bo'lmaydi. Demak, shunaqa qulayliklar bor. Qanaqa turar ekan degan fikr bo'lib qoladi. Har bitta mijoz endi baribir palon pulga olyapti, $1000 olyapti, deymi misol. Qanaqa turar ekan degan fikr bo'ladi baribir. To'g'ri. O'zidan o'zi bunga sanab olib, yoqmay qolsa keyin pul sanagisi kelmaydi-ku. O'shaning uchun oldin qo'yib ko'radi, xohlagan protektor baloni bilan qo'yib ko'radi. Yoqsa pulini sanaydi. Bo'ldi. Demak, sizlarning o'zingizda shu yerda bemalol mashina kelib taqib ketishi ham bor. Hamma uslugilar qilib qo'ygansizlar. Qilib qo'yganmiz. Xo'p, aka qarang endi, bitta yana bitta savolda qiziq. Deylik, katta diskani, masalan, Sparkli yoki Nexus'lar qo'yamoqchi, o'ziga to'g'ri kelmaydigan. Xo'p. O'shani qo'yib berish iloji bormi, perdelka qilib, ustunovka qilish iloji? Bularni albatta iloji bor, faqat bularni rasxoti mijozdan bo'ladi albatta. Ha, uni qilib bera olasiz. Ha, perdelka rasxoti bo'ladi. Perdelka rasxoti bo'ladi, mijoz o'zi pul beradi bunga, to'g'rimi? Mana bu yerda esa Audi dizayn diskamiz 18 razmer, buni narxi $500. Tepa diski esa Hyundai dizayn diski, o'zi Hyundai o'zini radnoy diskasi ham bo'ladi. Bu 17 razmer, buni narxi $480. Mana bu esa Mers dizayn diski, o'zi Mers o'ziniki, buni razmeri 17, buni ham narxi $500 diskani o'zi. Bu tagida esa 18 Mers dizayn, Mers diski, buni ham narxi $500. Ha, diska olgandan keyin albatta balonlarni ham olish kerak. Uning uchun mana men sizlarga Rattal Virum Garizon balonlarni tavsiya qilaman. 13 razmerli balonlar $30, 14 razmerli balonlarimiz
35 dollardan 40 dollargacha, 15 razmerli balonlarimiz 35 dollardan 60 dollargacha, 16 razmerli balonlarimiz 55 dollardan 65 dollargacha, 17 razmerli balonlarimiz 65 dollardan 75 dollargacha narx. Xo'p, 18 razmerli balonlarimiz 65 dollardan 75 dollargacha, 19 razmerli balonlar 95 dollardan 100 dollargacha. 20 razmerli balonlarimiz esa 95-100 dollar atrofida bo'ladi. So'zimiz oxirida yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Eng kerakligi bizning manzilimiz. Bizning manzilimiz Farhatskiy zapchas bozorining ro'parasida yangi qurilgan domlan tagida yangi ochilgan do'konlar. Do'konimizning nomi Avtolider do'koni. Marhamat, tashrif buyuring va albatta Abdulaziz Uz kanali obunachilariga bizada chegirmalarimiz bor. Bo'ldi. Do'stlar, kelinglar, chegirmalarni bombasi bo'ladi. Kelasizlar, mashinaga diskan taqib ketaverasizlar, xudo xolasa. Okamizga, savdolarga rahmat kattakon. Sizga ham shuncha bizga tushuntirib, vaqtingizni ayamasdan hammasini chiroyli reklama qilib berdingiz, rahmat. Ko'rdik, do'stlar, kelinglar, okamizga shu yerda bo'ladilar, o'zingizga chiroyli qilib diskanlarni taqib beradilar, xudo xolasa. Rahmat. Ko'rishganda ko'rishguncha. Sizlar bilan Abdulaziz Uz va Sardor akamiz bo'ldi. Ko'rishguncha salomat bo'linglar.